Peygamber aleyhisselam mana o'sha o'sha qarz oldi berdi to'g'risidagi ma'ruzada ham aytib o'tdiki, janozasini o'qimagan ekanlar. Bu odamda qarzi bormi deb so'rarkanlar. Ha, qarzi bor desa, o'sha yerda turganlardan falonchi qarzi bor edi deydigan bo'lsa, bo'lmasa bu birodarlarning janozalarini o'zlari o'qiringlar, o'qimas ekanlar. Shunda o'sha yerdagi turgan boy odamlardan birontalari, "Yo Rasululloh, shu falonchi odamda shuncha qarzi bor ekan, men qarzimni zimmamga olaman" derkanlar. Hali odam chaqirib aytar ekanlarki, "Sen zimmangga olasanmi?" "Ha, olaman." "Shuni to'lashlikda qo'lingdan keladimi, uddalaysanmi?" "Ha, uddalayman yo Rasululloh." Unday bo'ladigan bo'lsa, falonchini shuncha qarzi bo'lsa, sen bugundan boshlab shu qarzini o'taydigan bo'lsang, ana unda janozasini o'qiyman deb, keyin o'sha sahobiyni janozasini o'qirkanlar. Agar endi o'shnaqa holat bo'lmasa, hech kim zimmasiga olmasa, o'sha sahobiyni janozasini o'qimasdan chiqib ketar ekan. Sahobalar deya, mana shunchalik darajada o'sha sahoba bo'lib turgan insonlarni ham qarzdor bo'lib turgan holatda janozasini o'qimasdan chiqib ketishlari qanchalik og'ir holat. Endi hozirgi paytga kelib million bulolarda o'sha masalan haqlarini o'zlashtirib yotgan odamlarni uni janozasi nima bo'lar ekan? Uni oqibati nima bo'lar ekan? Uni qabrdagi yotgan holati nima bo'lar ekan? Demak, shularga biz ko'zimizni ochib bir qarab qo'yishimiz kerak.